Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Mana navbatdagi darvozamiz tayyor bo'ldi. Toshkent viloyati Yangiyo'l shahri Farovon Nihol to'yxonasini atrofiga o'rnatilgan darvozamiz inshaalloh tayyor bo'ldi. Bu darvozamizga keladigan bo'lsa, eniga 3 metr, bo'yiga 3,5 metr bo'lgan darvozamiz. Mana iltimosnoma qilishlariga sababli mana 10 cm joydan nejdimiki emas, qora kraskadan 1.8 dan chiqarilgan. Mana bu mana qoralarni sepib, mana bu joyga bu yerga ham qora sepilgan, bu yerga ham qora sepilgan. O'ta akkuratli ishlangan. Ertaga kunduzi ham bitta syomka qilib tashlaymiz, bitta yig'ib rasmga olamiz o'zimiz uchun ham, kanalimiz a'zolari uchun ham. Xo'p, bu darvozamizga keladigan bo'lsa, mana yondorlari mana qo'lim kirib turibdi, shivillar. Tepa qismi 10/5, 1 stena. Hop, ichki profillari polni, hammasi 1 stena. Dogovorda qanday gap so'zlar bo'lsa, qanaqa bo'lsa, shunday qilib beriladi. Mana 1 stenaligi mana ko'pchilik farq qilsa kerak mana. Qora gaishni 1 stenali mana. Polni. Xo'p, mana bu darvozamiz esa leflonka fason. Buni ham hozir video syomka davomida kraskalangan idealniy holatini ko'rsatamiz. Bu esa chornoy holat. Xo'p, bu darvozamizga keladigan bo'lsa, eniga 4 metr, uzunligi 3.30. Bu darvozamiz esa Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumaniga eski Pajarniydan oldiga o'rnaydi. Endi bu darvozamizning Yangiyo'lga o'rnaydigan darvozamizni tepa qismi ochilmaydigan joyda. Bu darvoza bilan bu darvoza bitgandan so'ng olib borib o'rnatiladi. Xo'p, mana bu darvozani aksiyaga qo'yamiz. Kvadrat metrini 600 ming so'mdan qilib beraman. Eniga 3.70, bo'yiga 3,5 metr darvoza. 3.70 ga 3 metr bo'lsa ham bo'laveradi ham. Hop, profillariga keladigan bo'lsa, 1.3 stenada, oshmosh shanday tarafga 1.7 stenada. Tepasi esa mana lazer sirkulyatsiya aylangan bo'libdi. Hop, mana bu darvozamiz esa buni ham aksiyaga qo'yamiz. Bu darvozamiz eniga 3,5 metr, bo'yiga 3.70 darvoza. 3,5 metrga 3,5 metr ekan. O'zim adashib ketdim. 3,5. Shunday qilib mana ruchkalargacha qo'yilgan mana. Akkuratni qilib. Kimgadir mana shu ruchkaning ustiga nejdimika qo'yib ber deydi. Yo'q, kimgadir kerak emas deydi. Nejdimika garantiyam yo'qligi sababli nejdimikali darvoza qilmayman men. Endi klientlar o'zi talabiga binoan qo'yib beraveraman. Endi buni darvozamiz mana nejdimika qo'yilgan. Bu klientimiz o'zlari aytishgan, mana tepadagi mana bu do'ppilarni o'rniga mashinaga taroq qo'yib bering, ikkita nejdimika deyishgan, bo'pti qolib deyildi. Bu darvozamiz ichki profillar tonni 1,5, oshmosh tomonniki 1.7 stena, yondorlari 8/6 1.7 stena. Bu darvozamiz Samarqand viloyatiga o'rnaydi. Samarqand Payshanbaligi nima deydi? Mahallasiga. Bu darvozamiz esa taroq fason. Lislari 2 qavatli variant. Bu 1.8, bunisi ham 1.8, bu 2 xilasi 2 qavat deydi. Bu yerda va bu yerda 2 qavat hisoblanadi. Qolgan joylar 1 qavat. Mana bu joylar ham 1 qavat. Uchak figurnaviy karnizlardan ishlatilgan, hamda esa 1,5 profillardan ishlatilgan. 1,5 profillar ham 1.3 stenada ishlatilgan. Profillar esa 1.7 stenada. Bularning ichiga shaxmatli do'ppichalar qo'yilgan. Mana bu darvozamiz esa leflonka darvozamiz. Bu eniga ham, bo'yiga ham 3,5. Hop, mana shu darvozamiz 900 ming so'mdan chiqarib beramiz. Chunki nimaga desangiz, qimmat desangiz bu 1.8 mana bijir-bijiri yo'q mana. Biroz chang bo'lgan, e'tibor bermaymiz. 1.8 dan bo'lgan. Profillar 1.7 stena, tonni, dislar esa 1.8 stena, oyog'ini ostida shvillar, yondorlari esa 8/6, mana bunaqasiga 6 cm, bunaqasiga 8 cm mana. Bularga endi taroq o'rniga, haligi nejdimikaning o'rniga do'p qo'yib berilgan. Boyaganda esa nejdimika qo'yilgan. Mana shu darvozamizni aksiyaga qo'yib turib 850 ming so'mga qilib beraman. 3,5 kimga kerak bo'lsa, mana shunaqa leflonka fason, kalkasi esa mana shu yerda o'yinni o'rtada. Bemalol telefon qilinglar. Ertalabga O'zbekiston bo'ylab 850 mingdan qo'yib beraman. 1.8 ga. Bu ham darvozamiz
klientimizga profillari 1.7 stena, listlarimiz ikkala qavatli ham 1.8 stena. Bu yerda video davomida ko'rdingiz poyaganda bir ham profilli 1.3 stena edi. Bu 1.5 stenali. Bu esa одноличкали, одноличка deyman. Nejdiminkali darvozamiz mana. O'zimizga, yaqin insonimizga tayyorlangan darvozamiz. Singlimiz o'zimning родной singlimizga tayyorlagan darvozam mana taraf fasonda. Bu ham 2.5. Kimga kerak bo'lsa bemalol aloqa chiqaveringlar. Mana darvozalar turli-tuman. Rashid o'zida 3 ta darvozamiz bor, lekin bunisi Samarqandga qo'yaganda yangi yo'l bilan Oqqo'rg'onga 3 ta 4 ta darvozani tenganiga yuklab chiqazib yuboriladi. Agarda 370 ga 3 metr, 370 ga 3,5 metr kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu darvozamizni 3,5 ga 3,5 kerak bo'ladigan bo'lsa, bu ikkala darvozamizni qaytik va bu yangicha figuramiz, shu ikkala darvozamizni 600 ming so'mdan dastlab qilib beraman. Bonus kitga. Bu darvozamiz esa boyaganda reklamaga chiqdi. Eniga 3 metr, boyiga 3,5 metr darvozamiz mana. Gap yo'q. Buni skidga qo'yib beraman. Bularning ham kvadrat metrini 600 ming so'mdan qilib beraman. Profillar esa 1.3 stenada, shanner tarafdagi 1.5 stenada, yondoqlar esa 8 ga 6 1.7 stena. Oyog'ini ostida shibildir. O'zbekiston bo'ylab 600 ming so'mdan chiqarib beraman. Agarda mana bunaqa hop darvoza kerak bo'ladigan bo'lsa, bu 1.3 stenali list. Profillar 1.5 stena, mana bunaqa element qo'yilib, kichkina element qo'yib turib pishirilgan. Orqa qismiga esa ikkinchi qavatini yopishtirish uchun narsa qilingan. Hozir video syomka davomida ko'rsatib o'tamiz. Yondoqlarga kelsak 1.7 stena. Fonni ham yo'g'i 1.7 stenada. Mana bu darvozamizda xuddi shunaqa. Bu ham leflonka fasonimiz. Hozir video syomkada darvozalarimizni orqa qismlarini ham bir ko'rsatib o'tamiz. Leflonka fasonimizning orqa qismlari. Hop, bu darvozamiz 700 ming so'mdan deganimiz sababi mana keyinchalik xonadonning egalari apshikka qilsa bo'ladi mana. Listimiz cho'ktirilgan. Akkuratni o'ta akkuratni ishlatilgan. Mana bunaqa bijir-bijir narsalar esa mashinaning tagiga paroga sepadigan germetik qayp yo'q. Mana. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa 97 li 335 35 45 38 li 035 35 95. Ismim esa Nizomiddin. O'zbekiston bo'ylab dastlabki ustonovga borib o'lchash, zamogi, kataloglar bilan boriladi. Siz xohlagan fasonda, siz xohlagan turda, siz talab qilishingizga binoan yasab olib borib o'rnatiladi. Mana ishxonamiz. Manzilimiz esa Namangan viloyati Uychi tumani Jitekipoy qishlog'i. Andijon tomondan keladigan bo'lsalar, Andijon tomonidan hop ko'prikdan o'tgandan keyin 300-400 metrdan keyin 2 metr aholi keladi. Mana bu betda ham aholi, bu betda ham aholi. Aholidan 150 metr, 200 metr kirgandan keyin. Agarda Andijon tomon, Uychi tomon, Namangan shahar tomonidan keladigan bo'lsalar, bu tomondan. Shu mana betonkamiz bor mana. Mana shu betonkamiz tugagandan keyin razvorot bor. Razvorot qilsang, mana shu yerda bo'laman. Şu aytilgan bitilganda 88 035 35 95 97 335 35 45 telefon raqamlariga bemalol aloqaga chiqsalaringiz o'zimiz lokatsiya ham tashlab beramiz. Hamda esa kanalimiz tepasiga lokatsiyamizni qadab qo'yganmiz ham.